Kaçan zamanda, kuyuk orman tamanda, ötken tengsiz pahlavan, feniz atlı nokran. Hey bala, abaki dondondan yiyip, bizden arabada aylanıp gelişini ağlamaysan mı? Kaysi Barış Şahını ait yapsan. Onge yol basan, Barış'ka Şahımış. Mekrayın, sizini Grim'de tanıma yapman. Kimsiz? Sergey Bondarchuk'um? Yok. Yuri Nikulin. Ya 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 ya. O acab. İnnakentis Maktunovski. Cenab-ı yolakçılar, sizini Kaşçay saltanatıya kadem koyuşingiz. Bilesen mi ki, yengikullarda benim bakım bozu verdi seni olasam. Qayırdasan, senge nima bo'ldi bexabarman. Xuddi nazarimda boshinga og'ir kulfa tushgandek, go'yo senga bir narsa bo'lgandek. Keyin bo'lsa gazetalardagi xabarlar, mana umishmishlar. O'sha ko'rinmas odam deganlari sensan, endi seni boshqa ko'ra olmasman deb o'ylardim. Topchi nima chekyapman hozir? Mal boram. Yangi o'rin bosar, ballomatlik qilib bir blokini berdi. Nega yurmayapmiz o'rtoq? To'q yo'q. Unda nega yo'lovchilarni xabardor qilmadingiz? Mashina yurmaydi deb yo'lovchilarga xabar qiling. Tok berib qolsa-chi. Beradimi, bermaydimi? Yo'lovchilar bilish kerak, nimaga turib qolganingizni. Sen esa menga do'st eding. Do'stlik hurmati sukut saqlab keldim. Sening o'lganing haqidagi xabar qanchalik haqqoniy bo'lsa, mening sevganim ham shunchalik haqqoniy edi. Men Rafqaga uylanmoqchi ham bo'lgan edim. Lekin sening tek ekanliging haqidagi xabar kelib qoldi. Men o'zimni chetga oldim, Sundar. Ha, meni otam pechkachi bo'lgan. Pechkani mushti bilan buzardi. Nimagaki qayerdan ajrab aytingchi, ortmaydimi? Bu ninaning diametriga bog'liq. Aytingchi, ninaning diametri, ay, bo'ldimi? Aytishlaricha xuddi nini cho'chqasi bo'lalaganmish. 100 svatini ham qorog'ov mushi tuqqanmish. Mol xoli juda serob 100 svini. Bir varakayga 15 ta sigir sut beradi. Sen hoziroq qurolingni topshirasan va karta u sarq murtni o'z hukmdoringni bilib, unga 150 kum oltin berasan. Yana tushkursan, qizim, timsohlarga fors tilini o'rgatayotgan emishman. Yana bir tushkursam, meni sochlarim taroq olgani bozorga ketibdi. Import mebelga baribir pulim yetmaydi. Budjetdan chiqib ketdim bugun. Ola bilan yubileyda o'tirdik. Chilintanoni Suzanasini 5 marta zakaz qildim. Yana u bu. Kechirasiz, nima uchun qo'l qaral, qaral deysiz, nima deganingiz bu? Roldagi gapni aytyapti. Haliki rol shunaqa. Haqoratli rol ekan bu, iltimos menga tatbiq etmasin. Men bilaman kimligingni. Beraka. Usher. Antasana bumbanana. Demoqchimanki sen